Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Rahmat. Yengisidan bormi? Xonimmi? Voy, she'r edi, onajon. She'r aytamizmi yana? Bitta eshitdik, Onajonim ona. tug'ilgan kunlariga yenga atab yozgan she'rim bor. Qani? Boshidagi ro'molin oxori to'kilmagan, yillab kiygan ko'ylagin cho'klari so'kilmagan, duo qilsa duolari doim bo'lar ijobat. Jannatlarda hurlar hali sizdan bo'lar hijolat. Choyga solib quvitar, chaynolmayin nonini, Robbim nurga to'ldirgin onajonim poyini. Men-ku hali onamni rozi qilganimcha yo'q. Poyiga guldan to'shak hali bichganimcha yo'q. Yer domiga tortadi qancha qancha odamni. Robbim, sendan o'tinchim, omon saqla onamni. Alloh rozi bo'lsin, onajonim. Rahmat. Ishonasizmi? Mana shu she'rlaringizni eshitgan insonlarni hammasi iltimos qilishdi. Mana shu gullarni muxlislarning nomidan olib qolasiz, onajon. Rahmat. Siz bundan ham ko'piga loyiqsiz.